Charchadim. Oh, oyoqlarim, ey. Bir doktor bo'lsa-da. Qani ko'ringlarchi, klinika borga o'xshayapti. Yaxshi doktorlar bormikin o'zi? Bellarim, belimga ko'rib qo'yisharmikin? Faqat ayollar va bolalar qoyil. Shunaqasi ham bor ekan-da. Boplashibdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Yangi yillaringiz bilan kirib kelayotgan. Baxt, omad, sog'lik tilayman. Sizni ham bayramingiz bilan go'zal qiz. Tabriklayman. Tabriklayman onaxon bayramingiz bilan. Kelayotgan yangi yil barchaga yaxshilik, salomatlik olib kelsin va barcha farzandtalab oilalarda chaqaloqlar ovozi yangrasin. Hech kim yo'qmikin? Mani sezib qolishmasa bo'ldi. Voy, sezib qolishdi. Yangi yilinglar bilan.